Blogger sudiga kelmay yurgan hokim bugun masofaviy ko'rsatma bermoqda. 19-aprel kuni Surxondaryo viloyati Muzrabot tuman sudi binosida ayni damlarda hibsda saqlanayotgan blogger Otabek Sattoriyning navbatdagi sudi bo'lib o'tmoqda. Bugungi sud jarayonlari bosh vazir raisligidagi yig'ilishda aytilganligi kabi karantin qoidalariga amal qilingani holda olib borilmoqda. Oldingi sudda ko'rsatma berish uchun chaqirilgan bo'lsa-da yetib kelmagan Termiz shahar hokimi Isroil Xudoyberdiyev bu safar masofaviy tarzda sudda ko'rsatma berayotganligi aytilmoqda. To'liq tafsilotlar berib boriladi. Ma'lumot uchun Otabek Sattoriyga nisbatan Jinoyat kodeksining 3-moddasi bo'yicha ayblovlar qo'yilgan bo'lsa, sud jarayonida unga 8 ta ayblov qo'yilgan. Prezidentni YouTube va Facebookdan haqoratlagan shaxsga nisbatan jinoiy ish ochildi. Jizzaxda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevni ijtimoiy tarmoqlarda haqorat qilgan shaxsga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi. Bu haqda viloyat prokuraturasi ma'lum qildi. Ma'lum qilinishicha 1969-yilda Baxmal tumanida tug'ilgan fuqaro VK YouTube va Facebook tarmoqlarida fake profillar ochib, ushbu profillar orqali turli mavzularda internet tarmoqlari orqali to'g'ridan-to'g'ri chiqishlar qilib, o'z chiqishlarida O'zbekiston Respublikasi prezidenti rahbarligida amalga oshirilayotgan islohotlarni keng jamoatchilikka noto'g'ri talqin qilgan. Shuningdek, u prezidentni internet tarmoqlari orqali haqoratlab, davlat rahbarini obro'siga putur yetkazish va konstitutsiya ma'lumotlarini tarqatib, tuhmat qilib kelayotganligi holati aniqlangan. Mazkur holati yuzasidan Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 158-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Toshkentda yana 2 oliy ta'lim markazi karantinga yopildi. 19-aprel kuni O'zbekiston Milliy universiteti va Toshkent tibbiyot akademiyasi karantinga yopildi. Manbaga ko'ra, Milliy universitetning tarix fakulteti 3-kurs talabasida 4-yotoqxonadagi 2 nafar talabadan va tibbiyot akademiyasining 5-yotoqxonasida istiqomat qiluvchi talabalarda koronavirus infeksiyasi aniqlanganligi sababli ushbu yotoqxonalar 14 kunga karantinga yopilgan. Shu munosabat bilan Milliy universitetning jurnalistika va o'zbek filologiyasi fakulteti to'liq masofaviy ta'limga o'tkazildi.